assalomu alaykum aziz muxlislar husnora kazakova kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlarga burama bo'g'irsoqdan chak chak hamda burama bo'g'irsoqni o'zini ikki xil usulda tayyorlab ko'rsatib beraman va sizlarga barcha sirlarini oshkor etishga harakat qilaman marhamat tomosha qiling buning uchun bizga 150 ml sut 150 ml suv kerak bo'ladi chuqur idishga solib olamiz sut bilan suv iliqroq bo'lsin ikki osh qoshiqda shakar solamiz bir choy qoshiq silla tuz solamiz yarim choy qoshiq iste'mol sodasi solamiz Juda ham to'ldirib uyib olmanglar silla qilib olasizlar aralashtirib olamiz bundan tashqari bizga eritilgan 250 g ellik kerak bo'ladi buni ham solib hamda bizga ikkita tuxum kerak bo'ladi ikkita tuxumni chaqib yuboramiz hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz ushbu masallig'imizga yana un kerak bo'ladi eng asosiy narsa unni elakdan o'tkazib tayyorlab olamiz 850-950 ellik to'qqiz grammgacha un ishlatamiz unni solib xamir qorishni boshlaymiz hammasini soviolmasdan yarmidan ko'pini soib xamir qorib xamir qorish davomida qolganini ham sekin sekin solib yumshoq xamir qorib olamiz yumshoqroq bo'lsin unaqa qattiq xamir qilib qo'ymanglar xamirni qourib olib xamirga yaxshilab ishlov beramiz 1-5 minut atrofida ishlov beramiz xamirni dumaloqlab ya'ni dumaloq shakl berib olamiz paketga o'rab xamirni 1 soat xolodilnikka qo'yamiz xamir 1 soat xолоdilnikda turgandan keyin ya'ni vaqt o'tgandan keyin xamirni olamiz xamirni ikkiga bo'lib olamiz bu katta zuvala 3 ga bo'lib yoyishinglar mumkin Xohlasangiz ikkiga bo'lib ikkiga bo'lib yana dumaloqlab ishlov berib oldim chunki холodilьnikdan olganimizda muzdek bo'ladi qo'limiz bilan ishlov berib dumaloq qilib olamiz birinchisini ham ikkinchisini ham mana ikkita zuvala qilib oldik ikkala zuvalani ham 10-15 minut tindirib qo'yamiz tingandan keyin zuvalarni bittasini olib yoyishni boshlaymiz albatta yaxshilab un sepib birinchi xamirni <hâmârını> qo'limiz bilan mushlab ochib olamiz keyin o'qlov yordamida yoyib olamiz xamirni <hâmârını> katta qilib yupqa qilib chamasi 1 mm atrofida yoyamiz xamirni o'qlov yordamida taxlab olamiz mana taxlab olganimizdan keyin 8 santimetr kengligida kesib chiqamiz buning uchun man lineykadan foydalandim bu lineykani faqat shu pishiriqlarga ishlataman toza jitmoqchiman. mana har bir xamirni 8 sakkiz dan o'lchab kesib oldik endi to'rtta to'rtta yoyamiz orasiga eritilgan saryo suramiz man saryog'ni eritib turib bu saryoga bir osh qoshiq mol yog'idan solganman ya'ni charvi yog'i eritib solganman bir osh qoshiq yetadi birinchi xamirni yog'lab oldik ustidan ikkinchi xamirni qo'yamiz ikkinchi xamirni ham yog'lab olamiz ichiga oq oqyog' solsanglar ya'ni mol yog'ini solsanglar tez qotadi mana xamirni yog'lab oldik xamir qotib ber yog'i qotib berish kerak ya'ni surgan margarin yoki sari yog'i qotib berish kerak margarin ishlatsanglar щедрое tai yetmish ikki foizligidan ishlatsanglar maqsadga muvofiq bo'ladi surganimizdan keyin sal usti qotgandan keyin keyingi xamirni qo'ysanglar margarin yoki sari yog' bilchillab ketmaydi shuning uchun man yog'ga yoki margaringa bir osh qoshiqda oq yog' soorman uchta xamirni yog'laymiz oxirgi to'rtinchi xamirni ustini yog'lamaymiz endi har bir barmog'imiz razmerida kesib chiqamiz bu bir yarim santimetr uzog'i bilan ikki santimetr bo'ladi endi hammani barmog'i har xilku shuning uchun bir yarim ikki santimetr atrofida bo'ladi belgilab chiqdik mana endi kesib olamiz barmoqdek barmoqdek qilib har bir xamirni mana bo'g'irsoq tugishni boshlaymiz ekranda ko'rib turganmizdek bajaramiz aylantirib spiral shaklda konfetga o'xshatib tugib olamiz aylantirganimizda har bitta dumaloq bilinib tursin mana ekranda ko'rib turibsizlaru mana mana shunaqa dumaloqlari bilinib tursin mana shu tarzda tayyorlab olamiz yana bir bor ko'rsatib o'taman buroma bo'g'irsoqlarni laganga yoki listga terib olamiz bir soat xolodilnikka qo'yamiz морозильникka qo'ymayman man man doim xolodiльnikka qo'yaman bir soatga qo'yib olamiz bu birinchi zuvaladan hozir ikkinchi zuvalani ham tayyorladim mana bunisi ikkinchi zuvala hammasini bir soat холоdilnikda qo'yib keyin pishirib olamiz mana endi pishiradigan vaqtimiz keldi yog'ni dog' qilib mana холодильникdan oldik endi bir sakkizta o'ntachasini solib olamiz olov past bo'ladi past olovda pishiramiz past olovda pishirsanglar yaxshi natijaga erishasizlar bu ya'ni varaq varaq bo'lib chiqadi mana bo'g'irsoqlir sekin tepaga ko'tarilib chiqyapti tepaga ko'tarilib chiqqandan keyin aylantirib aylantirib turamiz bir xil qizarishi uchun lekin juda yam qizartirib yubormaymiz ichiga tuxum solganmiz oqshroqi tatil rang kirgandan keyin oqishroq qilib olamiz bu buyoqqa olganilardan keyin tuxumi borligi uchun o'zi yana ham rangi kirib chiroyli bo'lib qoladi tayyor bo'lgan bo'g'irsoqlarni yog'dan silqitib olamiz mana shu tarzda bo'g'irsoqlarni pishirib tayyorlab olamiz mana tayyorlab oldim hammasini hozir esa sharbat tayyorlashga o'tamiz buning uchun bizga ikki stakan shakar kerak bo'ladi bu ikki yuz grammdan to'rt yuz gramm bu katta piyola bilan teng hajmi bir stakan suv solamiz bu 250 ml bo'ladi olovni o'rta olovda yoqib mana qaynaguncha aylantirib turamiz qaynab chiqqandan keyin ushbu sharbatimizga limon bo'laklaridan solib qo'yamiz agar sizlar burama bo'g'irsoqni o'zini tayyorlamoqchi bo'lsangiz, mana shu 10 minut qaynagandan keyin kifoya bir osh qoshiq asal solib botirib botirib olasizlar yo sizlar chak chakka o'xshab tayyorlamoqchi bo'lsanglar ko'proq qaynatib qo'yamiz o'n besh yigirma minut sovuq suvga bir tomchi solib ko'ramiz qo'linglarda yig'ilishi boshlagandan keyin olti osh qoshiq to'la to'la asal solamiz ushbu sharbatimizga asal solganimizdan keyin o'rta olovda bitta bir etib qaynab chiqishini kutamiz olovni o'chiramiz baland olovda ham past olovda ham qilmaymiz o'rta olovda bajaramiz mana endi sharbatni olamiz boshqa idishga solib olamiz bu sharbat chakchak uchun ya'ni burama bo'g'irsoqli chakchak uchun endi bir oltita yettita bo'g'irsoqni ichiga solib qo'yamiz yarim soniyadan ya'ni o'ttiz sekunddan ushlab turamiz mana bo'g'irsoqni qaranglar qanaqa qavariq qavariq bo'lib chiqqan o'ttiz sekund o'tgandan keyin idishlarga ov olamiz. o'sha sharbatidan silqitib ov olamiz. mana shu tarzda qolganlarni ham bajarib olamiz 10 tagacha o'ntagacha bo'g'irsoqlarni olamiz. yarim soniya ushlab turamiz va sharbatidan silqitib idishga ov olamiz. keyin chiroyli idishlarga hali asal qotmasdan taxlab olamiz tarelkaga taxlislami, boshqa chiroyli idishga taxlislami, chiroyli qilib chak o'xshatib yig'ib olasizlar mana maslaga sizlarga buraman bo'g'irsoqni ko'rsatyapman mana qavariqlarini ko'ryapsizlarmi qanaqa chiroyli chiqqan o'shaning uchun doimo bajarish texnikasiga ahamiyat berishingiz kerak mana oralari juda ham yaxshi kumur-kumur bo'lib pishgan juda ham mazali bunisi esa burama bo'g'irsoni chakchak qilmasdan oddiy sharbatga botirib taxlab chiqamiz mana boya aytdimu sizlarga sharbatni 10 minut qaynatasizlar keyin bir oshiq qoshiq xohishga ko'ra asal solasizlar bu bo'g'irsoqlar ham xuddi shunaqa tayyorlanadi faqat chakchakka o'xshab qattiq bo'lib turmaydi sochilib turadi idishimizda mana bunisi paxta gulli tarelkadagi chakchak. mana bunisi faqatgina burama bo'g'irsoqli sharbatga sovaganmiz, shunda chiroyli qilib terib qo'yamiz ustidan xandon pistani maydalab turib sepib olamiz yoki yong'onni maydalab turib sepamiz hattoki kunjutni ham sepish mumkin mana yaqin olib kelib, bular burama bo'g'irsoqlarni sharbatga botirib olganimiz Juda ham chiroyli juda ham mazali ishonchli retsept texnikasiga ahamiyat beringlar doim bunisi esa mana chak chaki bu qattiq bu hozirdaki ololmayman buni ham ustidan xandompista sepamiz yoki yong'oq yoki kunjut sepamiz va dasturxonga tortamiz hurmatli muxlislar man o'ylaymanki hammasi tushunarli bo'ldi shunday qilib keyingi videolarimda g'oybona ko'rishguncha ollohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling burama bo'g'irsoqli chak chak hamda burama bo'g'irsoqlarni o'zini tayyorlab ko'ring man sizlarga ikki xil usulda ko'rsatib farqlab berdim xayr salomat bo'ling